Ko'pchilik mijozlarimizga bir xilda ma'qul bo'lgan Rolex modelimizni endilikda platinum dizaynda ham bemalol xarid qilishinglar mumkin. Набор larimizni o'ziga moslangan chiroyli aksessuarlari stolinglarni yana ham идеальный qilib ochib beradi. Shunaqa нежный ishlangan салатница lari, shunaqa uzunchoq печенница lari stolingizda идеальный bo'lib ko'rinib turadi. Набор larimizni uyingizni interyer dizayniga qarab, xohlasangiz shunaqa gold yoki platinum ko'rinishida ham bemalol xarid qilishinglar mumkin. Tillaligini ham qaranglar, sifatlarini ko'ryapsizlarmi? Bunaqa sifatni, ishoninglar, boshqa bogemalarda ko'ra olmaysizlar. Endilikda original набор larimizni shunaqa tagida Santino logo pechatlari qilingan bo'ladi. Soxta mollarga aldanib qolmaysizlar, originallari Santinoda. Оптом xarid qiladigan mijozlarimiz uchun alohida прайс larimiz bor. Bemalol do'konimizga kelib, o'zingizga kerakli miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Chinni bozor, 3 qator, 37 do'kon, Santino do'konida kutamiz.